Yana adımlaydı saat milleri Hayat sabahını esleter güya Yıllar tolduradı umur defterin Bu yalgan imez ve yaki rüya Bu yalgan imez ve yaki rüya Yenge yıl bu aytılmagan koşuklar Vücuda sağıngan kadırdan didar Yenge yıl Yangi arzular kanatı Oppoq arzu kabi yog'ayotgan qor Assalomu alaykum Oydin hayot live dasturining eng aziz va mehribon muxlislari Assalomu alaykum azizlar mana o'tib borayotgan yilning so'nggi kunida ham qalbimizda o'ziga xos tuyg'ular ortda qolayotgan yana bir yoshimiz armoni yo'q va etilajak baxtiyor kelajak umidi ila xonadoningizdamiz Albatta azizlar barcha-barchangizni tobora yaqinlashib kelayotgan Yap yangi 2021 yil bilan chin yurakdan muborakbod etaman azizlar. Bu lahzalar bizni yangi maqsadlar, orzu, istaklar ostonasi sari yetaklar ekan hamma-hammaga eng katta boylik, sihat salomatlik, jo'shqinlik va hayotdan shukronalik hissini tilab qolamiz. Xonadonlarimizdan tinchlik, xotirjamlik, rizqu barokat va baxtu saodat armasin. Hammamizni, barchamizni, yaqinlarimizni, ota-onalarimizni, farzandlarimizni yaratgan omonlikda asrasin. Yangi yilingiz muborak bo'lsin. Demak, biz nihoyalab borayotgan 2020 yilda Oydin hayot live dasturining so'nggi dasturini boshlaymiz. Sherzodlarga studiyamizda paydo bo'lgan kayfiyat uchun alohida minnatdorchilik bildiramiz. Va albatta mana bayram arafasida sizda shunday bir imkoniyat bor, yurtimizga tilaklaringiz bo'lsa, sizni tomosha qilib turgan muxlislaringiz uchun tilaklarni va 2020 yildan olgan saboqlaringizni ham bir qadar aytib o'tish imkoniyati bor Sherzod. Marhamat. O'zi avvalambosha yangi yil bayrami biz uchun bir alohida ahamiyatga ega chunki yoshligimdan oila davrasida kutib har doim kutib olardik har doim hozirda ham shu ananani davom ettirib farzandlarimiz bilan oila a'zolari davrasida o'tkazamiz har doim yangi yil endi men uchun qanaqadir bir o'zgacha bayram desa ham bo'ladi endi bu yildan olgan saboqlarga kelsak Bu yıl biz uchun ham ijod davri bo'ldi. Yangi mavzular, yangi ijodlar. Shirtakam karantin davrida o'sha tor sozida ko'p muxlislarni xursand qildi va hayron hayratda qoldirdilar. O'sha o'zimizning milliy sozimizda jahonning ko'plab musiqalarini chalib, uyda o'tirgan insonlarni ham xursand qilib, kayfiyatini ko'tarib turdilar. Buning uchun ham rahmat deymiz. Rahmat, rahmat. Sog' bo'linglar. Shuni nazar tutmoqchi bo'ldim. O'zingiz boshlab qoldingiz. Yo'q, o'zim tushundim, chunki kuzatdim-da sizning ijodiy jarayoningiz. Shirtakam endi mana shunday kayfiyatda muxlislaringiz va Muxlislarimizga bayram tabriklarini yetkazishingiz mumkin. Barcha-barchaga yangi yil kirib kelayotgan 2021 yil muborak bo'lsin. Hammani xonadonda faqat yaxshilik, faqat yaxshi kunlar, sihat, salomatlik bo'lsin. 2020 yilda ushalmagan orzularga 2021 yilda hamma ulashishga tilakdoshmiz. Sog' bo'linglar. Mana shunaqa yaxshi kayfiyat tark qilmasin hamma xonadonni. Rahmat. Salomat bo'ling. Ijodkor ahlining hayotga yondashuvi ham o'zgacha bo'ladi. Shuning uchun ham ular ijodkor. Salomat bo'ling. Bayram juda ham ko'tarinki kayfiyatda o'tishiga tilaklarimiz. Rahmat. Azizlar, siz O'zbekiston Teleradio kanalida Oydin hayot live dasturini tomosha qilyapsiz va biz bayramona kayfiyatda dasturimizni davom ettiramiz va biz mo'jazgina oshxonamizdamiz. Va studiyamizning eng shirin va yoqimli burchagi. Albatta, ustoz va shogird mohir oshpazlarimiz bayram dasturxoniga nima tayyorlayapti ekan deya kuzatishga keldik, to'g'rimi? To'g'ri aytasiz. Xormanglar, Absator aka. Xormanglar. Bayram muborak bo'lsin. Absator aka, biz ayollar uchun hali ham fursat bor. Bir oz bo'lsa hali ham vaqt bor va oila a'zolarini chiroyli, go'zal va foydali taom bilan siylamoqchi bo'lgan uy bekalari uchun bugun qolaversa erkaklarimiz uchun ham bugun qanday taomni taqdim etmoqchisiz? Bugun biz bayram dasturxoniga baliq taomi tayyorlayapmiz hamda yaxnagacha ham baliqdan
bayram onu kurmuş, özgeçe tabi. İştah açışlıyım bilen başka tamamlardan fark kıladı. Demek bir yöle iki hıl yegulikini takdim etmektedir. Albatta iki hıl yegulik. Albatta bunge biraz vaxt talep yetirse gerek daha tayyor bulgenige kadar. Biz aşbazlarımız gelakit vermeyemez. Ve nabat doğru mu? Birazdan sonra albatta biz kaytamız yana aşkhanage. Bunge doğur biz nabatagi mihmallarından sohbetlash istegidemiz. Daha mı yakşı? İşlerinizge baro getirleyemez. Barnafı. Bizni daimi hamkarımız, şifakarı valiyolik vaxtınsa azın boyoge hazır uzun düştü. Ular albatta tayyorlik geldik koru yaptılar. Benimki mikrofon takı yaptılar. Doğru mu? Doğru aytasız. Ve okunca adaşmasam vaxtınsan bana şunda bayramona korunuştu. Birinci martta koru yapsız. Çünkü yıl devamında vaxtınsa bir karasengiz oshxonada, bir karasengiz sport maydonchasida ve do'stga qarshisida ham bizning muxlislarimizga sog'lom turmush tarziga rioya qilish borasidagi qimmatli maslahatlarni berib bordilar. Bugun esa bayram ve vaxtınsani biz mehmon sifatida taklif qilganmiz. Bugun ular bilan suhbatimiz divanda bo'ladi. Demak, ular tayyor bo'lgunlariga qadar biz navbatdagi xonandamiz bilan suhbat quramiz. Marhamat, xush ovoz xonanda. Nihol mukofoti sovrindori Davron Ergashev bugun studiyamiz mehmonlar. Marhamat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bayramlar muborak bo'lsin. O'zingizga ham rahmat. Studiyamizda sog'lik salomatlikda a'lo kayfiyat bilan ko'rganimizdan juda ham xursandmiz. Men ham rahmat kattakon. Va albatta ko'rsatuvimizga o'zgacha fayz bag'ishlash uchun vaqt ajratib kelganingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Salomat bo'ling. Sizga kayfiyatdan tashqari bizni o'ylashga majbur qilganingiz uchun ham alohida rahmat. Sog' bo'linglar. Aslida ishq haqida, muhabbat haqida ko'plab gapirish mumkin, lekin uni qalbdan his qilish afsuski hamma uchun emas. Men shunday tushunaman. Albatta, menimcha Davron aka bekorga bu qo'shin tanlamagan. Mana shu yangi 2021-yilda hammani qalbida ishq, muhabbat sevib, sevilib yashasin. Albatta, jo'shursin. Chunki yaxshi ko'rgan inson qalbida ishq bo'lgan, muhabbat bo'lgan insonga doim yaxshilik chiqadi. To'g'ri aytasiz va marhamat muxlislaringizga va bizning muxlislarimizga yangi yil tilaklaringiz uchun imkoniyatdan foydalaning. Katta rahmat. Avvalambor sizlarga shunchalik hurmat qilib mani taklif qilganingizlarga o'zingizga katta rahmat. Bayramingiz muborak bo'lsin. Barcha xalqimizni, o'zbek xalqini, qolaversa mana ashaddiy muxlislarimni kirib kelayotgan 2021-yil yangi yil bayrami bilan chin qalbimdan tabriklayman. Insonga eng kerakli ne'mat bu birinchi o'rinda sog'liq. Sog'liq tilayman birinchi o'rinda. Rahmat. Qolaversa bu yoqqa baxt, omad tilab qolamiz. Yurtimiz, hamisha xonadonlarimiz faqat xursandchilik to'yu bayramlardan boshi chiqmasin. Bayramingiz muborak bo'lsin. Sog'lig'i salomat bo'ling. Tashakkur. Sizga ham ana shu go'zal tilaklar yor bo'lsin tilab qolamiz. Mana shu yil siz uchun yomon bo'lmadi. O'ziga xos bir ijodga qaytish yili bo'ldi deb o'zim tushunayapman. Albatta. Nasib etsa 2021-yilda sizdan yangidan yangi ijod namunalarini kutamiz. Xudo xohlasa. Va yangi yilda yangi dasturlarimizda sizni yana studiyamizda kutib qolamiz. Rahmat. Azizlar, siz Oydin hayot live dasturining bayramona sonini tomosha qilyapsiz va biz dasturda davom etamiz. Bizning doimiy hamkorimiz shifokor valiyolog Baxtinisa Azimboyeva bilan suhbatga kirishamiz. Assalomu alaykum. Baxtinisa, xush kelibsiz. Bayramingizga bayramona kayfiyat ulashganingiz uchun ham minnatdorman. Yangi yillaringiz bilan. Rahmat, salomat bo'ling. Baxtinisa, nafaqat biz, balki ko'p sonli muxlislarimiz ham yaxshi bilishadi, siz uzoq yillardan beri sog'lom turmush tarzini faol targ'ib qilib kelasiz. Mana shu faoliyat sizning hayotingizda mustahkam o'rin egallashiga nimalar sabab bo'lgan? Ayni har bir insonni ayniqsa salomatligiga tegishli bo'lgan vaqtda o'zini boshidan o'tkazgan inson tabib deb aytiladi. Shuning uchun meni hayotimda ham shifokor bo'lsam ham men o'zimda ham sog'lig'imga muammolar bo'lgan. Buni ko'pchilik biladi, yashirmayman. 22 yoshimda 1,5 yoshli o'g'lim bor paytida birdaniga bu yuragimda juda ham qattiq shunday og'riqlar bilan bolnitsaga tushdim. Yiring qon aralash peshob bilan. Va o'shanda analiz qilib tekshirsak, bitta buyragim anchagina qurib bo'lgan ekan. Bugun o'sha kunlari menga bu bitta buyrak bilan uzoq yashash hamda boshqa farzand ko'rish man etilgan edi. Lekin shunga qaramay izlanishim kerak edi, chunki farzandim yolg'iz bo'lib qolishini hech ham xohlamaganman. Va albatta 10 yildan oshiq buning ustida juda ham har xil an'anaviy o'zimizni meditsinada chora topishga qidirib ko'rdim. Lekin yildan yilga shu buyragim anchagina toliqqandi. Va undan tashqari qo'shimcha jigarim, yuragim
va o'ng oyog'imda osteoporoz boshlandi. Chap oyog'imdagi osteoporoz bu sog'lig'imda yanada ketayotgan belgisi edi. Lekin o'zim shifokorman va o'zim o'yladim, men 40 yoshgacha bormayman bu holatda deb o'yladim. Unda 33 yosh edim. Lekin o'ng oyog'imdagi 0.5 mm ana shu rentgenda ko'rsatilgan soyalar bir yil davomida ham davolay olmadim. Oqsashi boshladim. Qiyshayib yurishi boshladim. Va yosh bo'lsam ham bir dunyo kasallikka oynaga qarab ekan yosh edimda, lekin ko'p narsaga yaramasdim. Ana shu holatim meni hayotimda juda ham og'ir kunlarga olib keldi. Eng hayotimda aziz bo'lgan, menga qadrdon bo'lgan insonim otam olamdan o'tganda shunaqa faryod qildimki, bu Tashminda 7 yil o'qib, shuncha ustozlarga shogird bo'lib borib, nega men o'zim kasal, bolalarim kasal, yana har oy unisi kasal, hali bunisi kasal, yana kamiga bu yoqda otamga yordam bera olmadim. O'sha paytda men shifokorlik tashlab ketaman deb o'ylagandim. Juda ham alam qildi, chunki meni qo'limdan hech qanaqa yordam bera olmayotgandim. O'sha vaqtda menga Moskvadagi Olga Butakovaning mana shunday nutritsiologiya kafedrasi borligi haqida, insonlarni hujayra darajasida davolash kerakligi haqida va tabiiy ozuqadan boshqa bu narsaga shifo berishi mumkin emasligi haqida eshitib qoldim va lekin meni o'sha paytda pullarim ham yo'q edi Moskvaga borib o'qishga. Ana endi meni niyat boshlandi. Men buni tagiga yetishim kerak, ildizini topishim kerak. Ko'ylak olmadim, taqinchoq olmadim, uyimga oshiqcha narsa olmadim. Pulimni yig'ib hamma o'yladi, baxtimsa qanaqadir boshqacha bo'lib qolgan. Chunki ilmga berilib ketdim-da, shuni chuqur o'rgan ishim kerak deb Moskvaga bordim. Olga Butakovada butun bilimlarim o'zgardi. 160 gradusga desam, hattoki dunyo qarash ham. Dunyo qarashim ham. Keyin o'sha yerda tushundim, hattoki ruhiy olamni ham tushunish kerakligini va men alohida psixogenetikaga, meditsinaga yaqin bo'lgani uchun psixosomatikani tushunish uchun alohida 3 yillik o'qishga kirdim. U ham alohida o'qish edi. Va bu yo'lga natijalarim o'zimda o'zgarish. Bir yil tiklanishga ketdi o'zimga. Lekin ko'rib turibsiz, mana Xudoga behisob shukr, farzandlarim ham bugun sog'-salomat. Nabiralarning sevikli bu jonisiz. Hozirgi holatingizda sizning hayotingizda bunday voqealar borligi ham to'g'risi biz ishonmayapmiz. Aslida bo'lgan narsa. Chunki hozirgi ko'rinishingiz shunaqa. Vaqtingiz o'pa, mana shu sizni kasbingizda, faoliyatingizda nimalar xursand qiladi? Qanday paytlarda ko'proq o'zingizdan qoniqish hissini tuyasiz? Ayniqsa ana shu kasbimdan qoniqishni mana shu yo'nalishda topdim. Chunki yillab davosini topa olmay kelgan insonlarni oldimda o'zgarishlarini ko'rish, ularning ko'zidagi quvonch, ayniqsa yura olmay qolgan bolalar qadam tashaganda ulardan birinchi men xursand bo'lib ketaman. Hattoki ota-onasi ham bunchalik xursand bo'lmaydi, chunki buning tagida mening mehnatim yotardi. Chunki ularni tezroq oyoqqa turg'izish, tezroq ularga natija ko'rsatish eng katta meni baxtli yutug'imlardan biri. Demak, siz hayotda baxtli insonlardan birisiz. Ismingiz jismingizga va hayot tarzingizga mos desak bo'ladi. Vaqtimizda hayotni o'zi muallim. Hayot beradigan saboqlarni o'zi bizni ulg'aytiradi. Kerak bo'lsa charxlaydi, kerak bo'lsa o'sha toblaydi. Siz o'tgan 2020 yildan olgan saboqlaringiz va umidlaringiz, rejalaringiz haqida ham o'rtoqlashsangiz. Har yili yilning yakunida analiz qilib ko'raman. Bu yilgi yilning yakunida men o'zimda yanada mana shu kelayotgan insonlarga nisbatan qattiqroq, talabchanroq bo'lishni o'zimga ahd qildim. Chunki shunday vaqt bo'ldi, bir ikki shunaqa holatlarda mana shu murojaat qilib kelgan va ularni shu sog'lom turmush tarziga yo'naltira olmagan vaqtim ham bo'ladi. Va o'sha paytda juda xafa bo'lib ketaman. O'zimdan ham xafa bo'laman, ularning hayot taqdiri uchun ham xafa bo'lib ketaman. Shuning uchun bu yildan boshlab menda hammaga so'z beraman, sizlarga ham qattiq turaman. Tushunarli. Talab qilaman, sog'lom
turmush tarzida trener sifatida juda talabchan bo'lish kerak ekan va nazoratni kuchaytiraman. Tushunarli. Demak, Oydin Hayot Live dasturi ijodkorlari uchun ham ana shunday talabni qo'yasiz. Albatta, biz tayyormiz. Va biz o'ylaymizki, mana shu suhbatimiz ko'pchilik muxlislarimiz uchun foydali bo'ldi, chunki yuqorida siz eslatib o'tganingiz, tabib emas, boshidan o'tgan tabib, dedimi? Demak, ana shu odam qila olgan ishni siz ham qila olasiz degan bir xulosaga kelsak bo'ladi. Juda ham yaxshi. Baxtin Sopan gaplardan odam matonatli va irodali ham bo'lish kerak bunday yutuqlarga erishish uchun. Baxtin Sopan, siz bilan har doim suhbatimiz foydali va qiziq bo'ladi. Ana endi biz hozir navbatni reklama huquqi asosidagi sahifamizga beramiz. Marhamat. Rahmat. Rahmat. Xush kelibsiz Loloxon. Bayram dasturimizda sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Rahmat. Bayram. Rahmat. Bayram barchaga muborak bo'lsin. Ilohim yangi yil hammaga omad, baxt, tinchlik, xotirjamlik, fayz, barakotlar keltirsin. Albatta hamma nima deydi, 2020 yilda hech kimga sir emas, hammani bir insoniyat boshida bir sinovli yil bo'ldi. Ilohim mana shu sinovlar, har xil nima deydi, noxushliklar mana shu eski yilda qolib ketsin. Hammaga bayram muborak bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Val Olaxon, sizni qo'shig'ingizni so'zlaridan foydalanib bir fikr aytmoqchiman. Har soniya, har onimizda yurtimizda tinchlik, xotirjamlik bo'lsin. Yaqinlarimiz sog' salomat bo'lishsin va albatta har birimizning qalblarimizga har daqiqa, har soniya qo'shiqlar sig'adigan holat bo'laversin. Albatta, Lola opa, bayramni qanday nishonlash reja qilyapsiz? Oilaviymi? Albatta, yangi yil bayrami o'ylaymanki, hamma uchun ham oilaviy bayram, chunki hamma jamuljam bo'ladi. Farzandlarimizni bir nima deydi, ertaklar olamiga qaytadigan, bolalikni eslatadigan, o'zim ham mana hozirgi kunda ona bo'lganim bilan, lekin baribir yangi yilda shu bolaligimni eslayman, shu qorboboni borligiga ishongim keladi hozirgacha. Albatta, sovg'alar kutamiz. Har doimgidek oila davrasida yaqinlar. Aslida go'zal orzularimiz biz ana shu qorbobo desak ham bo'laveradi, chunki go'zal orzularimiz ota-onalarimiz, yaqinlarimiz va bizni sevgan insonlar orqali ro'yobga chiqadi. Albatta. Biz sizni sahnalarda ko'rganmiz, kliplarda ko'ramiz, ijrolarni, mahoratingizni bilamiz. Lekin oshxonada qanaqasiz? Bugun yangi yilda oilaga qanaqa taomni ulashmoqchisiz? Oshxonani juda ham yaxshi ko'raman. Doim aytamanki, agar qo'shiqchi bo'lmaganimda bundan uyalmayman, oshpaz bo'lgan bo'lardim. Ha, chunki juda ham haqiqatda yaxshi ko'raman. To'g'ri, vaqtim bo'lmaydi. Nima deydi? Mana bugungiga o'xshab sizni taklif qiluvchilar ko'p bo'ladi, san'atkor inson. Shunaqa, albatta, lekin bir vaqtim bo'ldi deguncha o'sha oshxonani zavqi o'ziga tortaveradi. Shu farzandlarim uchun, albatta, oila uchun bir narsa tayyorlashga harakat qilaman. O'zim yaxshi ko'rganim uchun bir vaqt topishga harakat qilaman. Endi albatta, yangi yilda har doimgidek yangi yil dasturxoni bir o'zgacha bo'ladi. O'sha har xil salatlar, patshuba deymiz, olivye salati albatta bo'lishi shart. O'shaning uchun o'zimni qo'lim bilan tayyorlagan ba'zi bir taomlar bo'ladi. Juda ham yaxshi. Va Loloxon, aytmoqchisizki, bugun bizni efirimizda ham ishtirok etib, boshqa tadbirlarda ham ishtirok etib, lekin kechqurun albatta bayramona dasturxonni taqdim etishga shaysiz. Albatta, farzandlarim baribir ham katta bo'lganda ayam bu ovqatni pishirib berardilar deb eslashlarini xohlaymiz. Demak, biz sizni vaqtingizni olmaymiz, chunki uyga borib turib bayram dasturxoniga tayyorgarlik ko'rishingiz kerak. Vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat sizga. Rahmat. Ayollarga tezroq javob bering, chunki narsa tayyorlashimiz kerak. Salomat bo'ling. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, hozir bizda qisqa tanaffus, undan so'ng qani endi bu hitni ulashib bo'lsa, azizlar, televizorda ulashib bo'lmaydi-da, oshxonamizdan yoqimli hit taralyapti. Birozdan so'ng biz oshxonada paydo bo'lamiz va bayram taomidan bahramand bo'lamiz. Bizdan uzoqlashmang. Azizlar, siz O'zbekiston teleradio kanalida Oydin Hayot Live dasturining bayramona sonini tomosha qilyapsiz va biz va'da berganimizdek mo'jazgina xushbo'y taralayotgan oshxonamizdamiz. Va aksar aka, Muhammadjon, hormanglar, charchab qolmadingiz degan umiddamiz. Yo'q, charchashga vaqt bo'lmadi mana. Va aksar aka, baliq taomimiz ham tayyor bo'ldi. Juda ham yaxshi. Va aksar aka, nima uchun bayram dasturxoniga aynan mana shu taomni taklif qilyapsiz? Buning afzalliklari nimada? Taklif qilayotganim buni o'zini jihatlar rang-barangligi hamda yangi yil kuni bo'lgandan keyin juda ham dasturxonimizda to'kin-sochinlik bo'ladi har bir xonadonda. Baliq taomi tez hazm bo'ladi. Undan keyin yana shirinliklar, boshqa narsalar ko'rish mumkin. Shunga yengilroq bo'lgani uchun ham mana rang-barang tez pishishi, kam mehnat talab qilishi, ozgina e'tibor talab qilishligi shunga baliq taomini. Demak, Absatorik aytmoqchisizki, hozir biz efirdan chiqib borib tayyorlasak ham ulguramiz.
Kurgurasın albette. Çınarlı. Bana bir yerde biz salatını ham koruyabımız. Muhammedcan merhamet. Tanıştırıp otin. Kanaka salat bu. Bu salatımız bayram. Şimali Ağdusi deyip namlanırdı. Rengler uzgeçe böyle. Rengi ve renk sırlarımız. Herkese rengdeki sabzavatla böyle bezetilgen böyle. Uzgeçe. Demek ki bu salatımız bolajonlarımız için bayramının soğuğu ham bol aladı. Uzgeçe tam soğuşu bilen. Yakışı üç araydı benim olan tarihse bol aladı. Üç araydı benim olan tarihse bol aladı. Tez tayyor bol aladı. Tamamız. Juda ham yaxshi. Va Abdusattor aka, biz bilamiz siz har gal dasturimizga shogirdlaringiz bilan kelasiz. Shogirdlaringiz hech ham takrorlanmaydi. Sizning o'zi aslida qancha shogirdingiz bor? Ularni sanog'ini bilasizmi o'zingiz? Aniq sanog'ini bilaman desam bu yolg'on bo'ladi. Nechizdan oshiq hozirgacha salkam 16 yildan beri yosh mutaxassislar shogirdni tayinlash bo'yicha ishlab boraman. Shuning uchun ko'pincha kelgan nima deydi? Tayyorlagan shogirdim keyingi safariga boshqa olib kelishim boshqa shogirdlar xafa bo'lmasligi uchun. Abdusattor aka bunaqa narsada ustozlar shogirdni tan oladi-da, o'ziga shu bir shogirdlik maqomini beradi. Shu 500 dan oshiq shogirdlaringizga shunaqa maqom bergansizmi? Hammasi shu shogird bo'lishga arziydigan shogirdlarmidi? Albatta, shogird bo'lib ish boshlagan bolalar 500 dan oshgan bilan mukammal chiqqanlari albatta sanoqli bo'ladi. Bizdan shu bolalar bir o'zga davlatlarda, o'zimizda, shu O'zbekistonda yaxshi-yaxshi restoranlarda bosh oshpaz bo'lib ishlashadi. Va Abdusattor aka mutaxassis sifatida sizdan bugun hali bayram dasturxonini tuzab ulgurmasimizdan oldin nimalarga ahamiyat berganimiz yaxshi, qanday xatoliklarga yo'l qo'ymasligimiz haqida eslatib o'tsangiz. Albatta, bayram dasturxoniga avvalambor e'tibor shuni berish kerakki, qo'yilayotgan taomlarni holati, ya'ni yaxnaligi, barnaligi hamda o'sha yeyishga loyiqligiga birinchi e'tibor shunda bo'ladi. Chunki bayramda shoshamiz, bozorlarda shoshib, marketlarda shoshib olamiz. Albatta, yaroqlik muddatiga qarash esdan chiqmasin. Bu bir. Shundan keyingisi o'zingizlarning iqtidoringizga qarab oshxonada kelmaganligini ham biz bormasligingizni tavsiya etamiz. Ikki. Masalan, ikkinchi ovqat yeb bo'lib, yana salat yeyman deb, yana yog'li bu. Aha. Har bir narsa qatori me'yor bo'yicha. Albatta, ko'p xonadonlarda shaxsan bizlar uyda ham bayram dasturxonida kabob bo'ladi. Bizlar buni itbekstan degan joy yo'q. Bu avlodimizda 6 yoshdan 60 yoshgacha hamma kabob pishirishni biladi. Turli tuman kaboblarni. Shunga har yangi yilda otamizdan meros bo'lib qolgan yangi yil kuni bizning xonadonimizda albatta shun chiqadi. Tushunarli. Men aniq bilaman, biz bekalarga siz har doim tavsiya qilasiz. Biz taqdim etayotgan taomlarimiz albatta go'zal bo'lishi kerak. U insonning ishtiyoqini, ishtahasini. Oldingi ko'rsatuvlarda ham aytganimdek, taomni birinchi ko'rinishi ishtahani. Qanday taom bo'lmasin, yaxnami, gazemi, issiq gazaklami, hatto o'zimiz uchun doimiy tayyorlaydigan oshimizni ham boshqacharoq talqinda ko'rsatib berish mumkin. O'sha tam bo'lgan bilan, lekin ko'rinishi, odam birinchi ko'rinishidagi bo'lgan taassurotlar uni keyin unutib bo'lmaydi. Albatta, mana shu siz hozirlagan yangi yil dasturxoni uchun yegulikni ko'rinishi ham Oxinjonning allaqachon ishtahasini. Barno opa ijozat berasiz va aziz Oydin hayot live dastur ijodkorlari ijozat berasizlar, uyga ketadi bu. Hazil bu albatta. Bayramga bitta taom tayyor bo'ldi, dasturxonimga qo'yamiz. Aslida Oxinjon, bugun biz Abdusattor akaga sovg'a berish uchun sababimiz bor. Chunki biz bilamiz, bugun Abdusattor akani tavallud topgan kunlari. Tabriklaymiz. Muborak bo'lsin. Abdusattor aka qo'shaloq bayram, lekin bayram kuni ham tug'ilgan kuningizda ham bizga xizmatda ekanligingizdan albatta biz minnatdormiz va bizni ekran qarshida sizni yaqinlaringiz, jigarlaringiz, qolaversa mana farzand darajasiga yetib qolgan shogirdlaringiz tomosha qilib turishibdi. Marhamat, siz ham ularga aytar so'zlaringiz, bayram tabriklaringizni yetkazing. Avvalambor assalomu alaykum deyman. O'sha nima deydi, restoran sohasi, oshpaz sohasini tanlaganimdan men juda ham mamnunman. Mana shu kirib kelayotgan yangi shogirdlarimga, yaqinlarimizga, butun o'sha mani qo'limdan ovqat yeydigan va men ularni har yaxshi to'ylarida xizmat qiladigan mani xo'randalarim hamda o'sha hamkasblarimga, O'zbekiston oshpazlariga, O'zbekiston oshpazlar uyushmasiga, rahbariyatiga, hammasiga mana shu chin ko'ngildan kirib kelayotgan yangi yil yangi omadni keltirsin. Yangi ijodlar oshpazlarimizga sog'lik salomatlik, umuman xalqimizga sog'lik salomatlik bo'lsin. Shogirdlarimiz martabasi ulug' bo'lib, yana bundan-da
yaxshi natijalarga erishish, xalqaro musobaqalarda qatnashish va keyin yaxshi O'zbekiston bayrog'ini ko'tarishni men shogirdlarimga tilakdoshman. Yaxshi. Shular qatori oydin hayot ko'rsatuviga ham men o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Jamoa birdan bir jam bo'lib mana shu narsalarni tashkillashtirishda bizga sharoit yaratib berganingizga rahmat deymiz ham. Salomat bo'ling. Biz ham oydin hayot. Rahmat. Albatta biz ham Oydin Hayot Life dasturi siz kabi o'z ishining mohir ustalari bilan hamkor ekanligimizdan bag'oyat xursandmiz va o'ylaymizki kirib kelayotgan 2021-yilda ham tez-tez oshxonamizning mezboni bo'lib turasiz. Salomat bo'ling. Rahmat, siz ham salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, Oydin Hayot Life dasturining bayramona soni davom etadi. Biz hozir navbatni qisqa tanaffusga beramiz. Undan so'ng yana biz mana shunday kayfiyatda davom ettiramiz. Demak, O'zbekiston Teleradio kanalidan uzoqlashmang. Bayramni biz bilan davom ettiring. Azizlar, bayramona dasturimiz davom etadi. 2020-yilda yer yuzi hayot uchun kurash maydoniga aylandi va ushbu kurashning oldingi qatorlarida oq xalatli shifokorlar, tibbiyot xodimlari bo'lishdi. Aslida har bir kasb egasining jamiyatda o'z o'rni bor. Biroq eng katta boylik sog'ligimiz posbonlarining bugungi jasorati, fidoiligi tahsinga loyiq. Bayram dasturimizga bugungi kun qahramonlaridan biri Sog'liqni saqlash vazirligi Virusologiya ilmiy tekshirish instituti klinikasi bosh shifokori, tibbiyot fanlari doktori, birinchi darajali salomatlik ordeni sohibasi Muhayyo Asilovani taklif qilganmiz. Muhayyo opa, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu qarsaklar sizga va siz kabi shifokorlarimizga. Rahmat. Bayram muborak bo'lsin. Vaqt ajratib kelganingiz uchun rahmat. Muhayyo opa, 2020-yil shifokorlarimiz uchun sinovli og'ir yil bo'ldi. Yillar o'tib, 2020-yilni xotirlaganda ko'proq xotiralaringizdan nima qoladi, nima uyg'onadi? Albatta, juda ham to'g'ri aytasiz. 2020-yil nafaqat tibbiyot xodimlari uchun, balki butun mamlakatimiz, dunyo uchun eng og'ir yillardan bo'ldi. Og'ir sinovli yillardan bo'ldi. Birinchi shu yilni boshida koronavirus pandemiyasi butun jahonni larzaga solgan bo'lsa, bizani O'zbekistonga 15 martda ilk bor birinchi kasal keldi. O'shanda hech esimdan chiqmaydi. Kechqurun soat 3:00 meni xodim telefon qilibdi. Muhibayimna shu tasdiqlandi. Shu kasallik kechqurun yotqizuvdik, gumoni bor edi. Nima qilamiz deb so'rayapti. Men shu zahotiyo kasalxonaga yetib borganman. Albatta, chunki bu vaziyat biz uchun birinchi javobgarlik his qila boshladik. U paytda bizda aniq ko'rsatma ham yo'q edi. Faqat o'sha 2 oylik Xitoy tajribasiga qarashimiz mumkin edi. Shu uchun javobgarlik juda ham kuchli bo'lgan. Shu soat ertalab 6:00 kasalxonaga kirib kelganimda, yaxshi, bizda alohida boksirna отделение bor. Unda отрицательный давление bilan aynan o'sha boksga joylashtirib qo'yilgan edi. O'sha bemorimizni va uni oila a'zolari ham aynan o'sha boksga joylashtirilgan edi. Lekin bu yerda bizda o'sha paytlarda 190 tadan oshiq bemorlar bor edi. U bemorlar boshqa tashxislar bilan alohida o'sha siroz kasalliklari bilan, diareya kasalliklari bilan alohida yotgan kasallar bor edi. To'g'ri tushuntirib, ularni kasalxonadan chiqarishimiz kerak edi. Ularning ichida og'ri bor, kechik kelgani bor, tuzalmagani bor. O'shalarni biz kollektivimiz bilan to'g'ri tushuntirib, shu 3 soat ichida kasalxonani bo'shatishga to'g'ri kelgan. Va shu kasallikka moslashtirib, chunki aynan bizaning kasalxona hozirgi zamonaviy Zangiotda kasalxonasiga o'xshab qurilmagan. Bu o'ta yuqumli kasalliklar shifoxonasiga moslanmagani uchun shartli ravishda o'sha qizil hududlar, yashil hududlarga bo'lib o'zimizga tayyorgarlik ko'ra boshlaganmiz. Lekin shuni
ta'kidlab o'tishim kerakki, men 33 yil ishlagan bo'lsam, 33 yil ichida bunaqa og'ir vaziyatga hech ham duch kelmaganman. O'sha paytda shunday oqilona oborilgan tadbirlar asta-sekinlik bilan bu muammoni hal qilishimizga, mana hozirgi vaziyatga yetib kelishimizga mana shukrona qilaylik asos bo'ldi. Chunki mana hozir qo'shni davlatlarda nima bo'yapti? Xudoga shukr, bizning davlatlarda epid situatsiya ancha tinchlandi, barqarorlashdi. Bu faqat to'g'ri oborilgan o'sha muammoni to'g'ri yechilgani hisobiga deb o'ylayman. Afsus, afsus yo'qotishlar ham bo'ldi. Yo'qotishlar ham bo'ldi, chunki juda ham kechikgan bemorlar bo'ldi. Bizani aynan kasalxonaga shu taqsimlash sentrlaridan va uyda ko'proq og'irroq davolangan bemorlar aynan bizani kasalxonaga taqsimlangani uchun og'ir kasallar iyul avgust oyida juda ham ko'p kela boshladi, lekin bizani jamoamiz qo'limizdan kelgancha harakat qildik. Men o'ylaymanki, bu menga berilgan bu mukofot nafaqat meniki, bu jamoamniki, bu esa kelajakda yana ham javobgarlik, yana ham xalqimizni salomatligi uchun kurashda bundan ham yaxshi ishlashimizga madad beradi deb o'ylayman. Birinchi bor kirib ketganimda 15 martda kirib ketgan bo'lsam 3,5 oy qoldim va bizda azgina tashkiliy zangatan tashkiliy masalalar bo'yicha 2 hafta o'tdi bo'lgan bo'lsam yana kirib 2 oy bo'ldi. Umumiy hisobda 5,5 oy o'sha 5,5 oy ana shu yerda mana sizga haqiqiy jang va bugun biz shukr qilishimiz kerak qahramon sifatida bugun bizning studiyamizda o'tiribsiz. Va albatta Muhayyopa sizga tashakkur bildirmoqchiman. O'zimni shaxsan 10 dan ortiq qarindoshim sizni shifoxonangizda davolanib, shifo topib chiqib ketgan. Ular nomidan minnatdorchilik bildiraman sizga. Bugun biz ayollar bayram dasturxonini hozirlash uchun shoshilyapmiz, turli xil axborotlarni egallashga harakat qilyapmiz. Lekin siz esa hozir ham vaqtingiz tig'izligiga qaramasdan studiyamizga kelganingizga minnatdorlik bildiramiz. Lekin alohida ta'kidlab o'tishni xohlardim. Muhayyo Ubayevna hozir efirdan chiqib, yana o'sha kasalxonaga, yana o'sha bemorlarning yoniga oshiqyaptilar. Albatta, buning uchun Muhayyo opa siz va siz kabi fidokor shifokorlar oldida barchamiz ta'zimdamiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Va albatta muxlislarimizga, yurtdoshlarimizga tilaklaringiz. Avvalambor kirib kelayotgan yangi 2021 yil bilan chin qalbimdan tabriklayman. Bu yil yilimiz qadami qutlug' kelsin. Fayzli yillardan bo'lsin. Har bitta xonadonga sihat, salomatlik, tinchlik tilayman. Bundan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Boylik ham. Boylik ham. Aynisi bu yilni bizi sog'lig'ini qanaqa qadriga yetgan bo'lsak, endi bu bir yo tarafdan yomon bo'lsa, sinov bir yo tarafdan shu eng sog'liq eng kerakligini hamma ham tushundi deb o'ylayman. Albatta, va Muhayyo opa siz kabi jarayonning ichida bo'lgan odamlardan, mutaxassislardan mana shunday so'zlarni eshitishimiz, demak, bizni ogohlikka chaqiradi, o'z salomatligimiz va yaqinlarimiz salomatligi uchun har daqiqada mas'ul ekanligimizni yana bir bora eslatib o'tadi. Ishtirokingiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Bayram tilaklar ham sizga yor bo'lsin. Tilab qolamiz. Siz kabi fidokor shifokorlarimiz tabriklar uchun Hilola Hamidova xonandamiz tashrif buyurdilar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ularni ham tilaklari bor, marhamat. Rahmat. Muhayyo opa, sizni va butun yurtimiz tibbiyot xodimlarini chin qalbimdan tabriklayman. Umringlar uzoq bo'lsin. Mana shu 2020 yil albatta juda ham qiyin bo'lgan vaziyatda sizlar qahramonlik ko'rsatib, mana yurtimizga, butun xalqimizga juda ham katta foydalar tekkani uchun nima deydi, biz boshimiz yerga tekkuncha ta'zim qilsak ham kam. Sizlarga sog' bo'linglar, umringlar uzoq bo'lsin. Mana shu joyda ozgina anaqa xirgoy qilib beraman o'zimni shu sizlarga atalgan. Juda ham yaxshi. Ustozlarimiz ashlilar albatta bu. Men sizdan davo topdim. Jonga jon shifokorlar, men sizdan davo topdim.
canga can şifokorlar maqsadi salomatlik mehribon şifokorlar maqsadi salomatlik mehribon şifokorlar rahmat sağ va marhamat Hilolaxon navbat sizga rahmat barchalarni bayram bilan muborakbod etaman ilohi mana shu 2021 yil hayotimizdagi eng go'zal yaxshi omadli fayzli barokatli yil bo'lsin ilohi amin aytganingiz marhamat azizlar bayramona dasturimiz davom etadi dasturimizning navbatdagi mehmonlari aka uka Hasan va Husan Mamasaidovlar bilan biz suhbatni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Kelibsizlar. Assalomu alaykum. Hasan aka, Husan aka, sizlarni sog'lik salomatlikda bu yil o'ziga xos yilning yakunida didorlashib turganimizdan xursandmiz. Va ko'pchilikka ma'lum, sizlarni ko'rganda ko'pchilik odamlar bilimli, o'ziga ishongan va iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlaydigan, motivatsiya, kuch taqdim eta oladigan odamlarning qiyofasini ko'rishadi. Va buni sizning faoliyatingizda ham yaqqol ko'rishimiz mumkin. Lekin 2020 yil har sohada bo'lgani kabi biznes sohasida ham o'ziga xos yil bo'ldi. Va mana shu yilda siz o'zingiz faoliyatingizda qanday kechdi mana shu yil? Avvalambor, assalomu alaykum. Yangi 2021 yil muborak bo'lsin. Rahmat. 2020 yil haqiqatan ham nafaqat yurtimizda, butun dunyoda mashaqqatli, sinovlarga boy yil bo'ldi. Ko'p bizneslarimizda, do'stlarimiz bizneslarida o'ziga xos qiyin davrlarni o'tganini kuzatdik, lekin Infactor loyihasi uchun juda barakali yil bo'ldi. Hali Dale Carnegie'ning gapi bor. Если вам достался лимон, сделай из него лимонад. Лимонад. Hamma karantinda uyda o'tirgan bir paytda Infactor loyihasi 50 kun karantinda munosabat ko'rsatuv bilan shu bir yilda ichida 100 mingdan ziyod obunachiga ega bo'ldi YouTube kanalda. 1 million 200 mingta unikal inson tomosha qilibdi. Har oy 250 mingta inson tomosha qilsa, 250 mingta inson 6 million minut prosmotr qilar ekan bir oyda. Infactor loyihasida yuzlab insonlar kelib yurtdoshlarimizga o'z bilimlarini, tajribalarini, holat o'zgarmaydi, munosabat o'zgaradi degan talqinlar bilan ulashib, o'ziga xos barakotli bo'ldi va mana yaqinda Infactor Impuls 2 tadbirlar zalini ham ochib oldik. Ko'p tadbirkorlarimiz uchun, yurtdoshlarimiz uchun manfaatli bo'ladigan bilim dargohi o'z xizmatini faoliyatini boshladi. Tushunarli. Shu o'rinda yana bir narsani so'ragim keldi. Hasan aka, Husan aka, insonga mana shunday qiyinchiliklarni imkoniyat deb qarashga asosan nimalar yordam beradi? Assalomu alaykum avvalambor. Endi muammo hamma vaqt bo'ladi. Hayotda ham, biznesda ham, tijoratda ham. Umuman hayot baland pastliklardan iborat. Bunga tayyor bo'lish uchun inson dunyo qarashi kengayishi kerak. Yaxshi tajribali insonlar bilan suhbatda bo'lish kerak. Balkim shudir biz ham o'zimizni mana 23 yillik tijoratimizda juda ko'p baland pastliklarga uchraganmiz, juda ko'plab pullar yo'qotganmiz bizneslarimizda. O'ziga yarasha mashaqqatliligiga uchraganimiz uchun oxirgi mana shu 3 yilda Infactor loyihasini yaratdikki, yana peshana urilaversin. O'zbekiston sharoitida noldan chiqib bir narsaga erishgan insonlarni, tajribali insonlarni chaqirib, shularning bilimini, dunyoqarashini ham o'zimizga, ham farzandlarimiz, shogirdlarimiz va jamiyatga ulashishlik. Chunki siz yo'lga chiqsangiz, agar qaysidir joyda ehtiyot bo'lgan, mana bu yerda radar bor desa, ehtiyotingizni qilasiz. Ehtiyot bo'lgan, mana bu yo'lda yama bor desa, ehtiyotingizni qilasiz. Hayot to'xtamaydi, hayot ketaveradi. Baland pastliklarni agar siz o'sha qatta nima muammolar bo'lishi ehtimoli bor va buni bosib o'tgan insonlarning tajribasini bilsangiz, demak siz shu narsaga tayyor bo'lasiz va ehtiyot chorasini qilasiz. Masalan, mana shu pandemiyada ham ko'rdik. Pandemiyaga uchramaslikni ehtiyot chorasi, qo'lingizni yuving, maska taqib yuring, shunga o'xshagan choralarni har tomonlama bir tashviqoti bo'lgandek, biznesda ham, hayotda ham shunaqa yo'l bosib o'tgan insonlarning tajribasi muhim. Demak, bir joyda to'xtab qolmaslik kerak, har doim oltinga intilish kerak. To'g'ri, to'g'ri. Hasan aka, Husan aka, umumiyatda bugun bayram, Yangi yil bayrami. Yangi yil bayramini qanday kutasizlar va bugungi bayramni qanday nishonlash niyatidasizlar? Albatta, sarhisob qilinadi. Ota-ona, farzandlar, oila bag'rida bizda har yil odat, oilaviy farzandlar ota-ona atrofida o'kukilar yig'iladi. O'tgan yilga sarhisob bilan qaraladi. Shukrlarga yorug' yuz bilan yetganimizga Allohga shukrlar qilamiz. Kelayotgan yildagi rejalarimiz, yaxshi niyatlarimiz, orzu maqsadlarimizga o'ziga xos bir sarhisob qilib oldiga qarab bir
fikirləşib, fikir almışken bulamaz. Bana ertəgi 1 yanvar və 2021 yıllık 365 günlük yangi umur daftarımız, kitabımız açıladı. Ve sizlerin hem şahsi hem faaliyetinizde, umman cemiyet üçün qilayotgan işlerinizde, qanday rejalaringiz var? Rejalarımız katta. Ötken Amerika'dan 33 gün 12 şehirlerde bulup geldik. Kansas'ta hem bulduk, Seattle'da hem Portland'da hem Oregon, başka Chicago'yu, Stanford'la, Oxford, başka üniversitelerde bulduk. Hani ustazlarımızı bir gap vardı ki, Dumay Global'la, Deysel Lakal'la. Dünyadaki tecrübeni alıp Özbekistan'a alıp geldin. Şimdi de sen muvaffakiyetli insan barışı davakarlı kılasın. Hakikaten hem Skolko'la eşitik, Oxford'la eşitik, Stanford'la Silikon Vadisi başka. Özbekistan'a şu metodologiyalarını, şu teknologiyalarını, şu bilim dergahı, üslublarını alıp gelişirse de işlevimiz. Bilim uçağını. Hıda haklısı bana birinci tedbirler zalı iş geçişti. Yani 1000 kvadrat yangi tedbirler zalı. M-Factor Education yönelişi de fabrika layıkasını başlamamız. Talantlar fabrikası. Yaşlarımızda bilim ulaşı için. Çünkü bana keçekin deyem yurtbaşımız çıkarlarda yakışı fikirlerini ettiler ki yaşlarımla uçraşıldı. Bugün gününde farzandlarımız ilimini aşırış için ve onu yakışı tecrübeli insanlığa bir özüye xas, ustaz, şagir anılarını birleştiriş için imkaniyet yaratçımız ki. Hakikaten her bir insan haklıydı ki farzandı zor cahide talim olsun ve ondan ki bereket topadigan yakışı cahide öz işini topup rızkını kengi buluşu imkan yaratçı. Biz özüye xas manşu fabrika layıkamızda bütün biznes için kanaka zor talantlı kadrla kerevse şunarsa layıkhanı aldığımızda maksat koyduk onun için zor imkaniyetlerini yaratıyoruz. Ondan ki İngilizce'ye 10.000 kvadratlık biznes maktabı. Biznes'te en katta talim hap. IT haplamanı kuruladı. Talim atrafıdaki haplanı kuruşu reca koyduğumuz. Bu yan boya etkenizde krizis digende kimdir 9'cısı o tarafından 6'ını koradı, kim bu tarafından 9'ı koradı. Oşan için hani hakikaten ham halat özgermiydi. Münasebat özgermiydi. Münasebat özgermiydi. İzlegen imkan kadarı, izlemegen bahane. Şey için imkaniyet kadarı mı yetişmiş? Yaşlarımızı tadbirkarlıkka kızıktırış ve şu bu arada bilim veriş. Aksa. Ve şu oranda bir savalını vermesem olmaz. Hüseneke. Sizler, bana şu faaliyetiniz barabarı da, ne fakat uz ingizini, oyla zorlar ingizini, yakınlar ingizini, belki mahalle ingizini, şaharını, bütün devletini, gerek bursa bütün bir milletini geleceği için hareket kılışke sizlerin nimi undaydı? Bu olingan tarbiya mı, dünya qarashingizni kengligi gibi. Pulingiz juda ham ko'p, bemalol maza qilib yashayversangiz bo'ladi-ku. Rahmat savolingiz uchun. Juda yaxshi savol berdingiz. Alhamdulillah, Xudoga shukr, rizqimizga yarasha peshonamizga yozgan non nasibamiz, tijoratimiz, uyimiz, joyimiz, hamma narsa bor. Inson bir kosa ovqatga to'yadi. Lekin biz 18 yosh edik, 18 yoshdan mana 96-98 yillar rahmetli ustozimiz Fozil Qor akamni yonlarida 2 yil shogird bo'lganmiz. Video kameralarda Hasan akam syomka qilardi, men o'sha kasetalarni sotish bilan ularni maktablarga olganmiz, ularni tarbiyalarga olganmiz. Yoki ikkinchi asosiy ustozimiz biz rahmetli dadamiz. Mana shu ustozlar o'tishdi, boshqalar o'tishdi. Biz Hasan akam bilan ko'p yurganda tafakkur qilamiz, o'rganamiz. Qani ey inson ortingdan nima qoldi? Biz o'tganimizda nima uchastka qoldi, nima emas? Ortimizdan sadaqa-i joriya bo'ladigan bir biznes maktab qoldirib ketdik. Hozir ham mana dadamiz o'tdilar. Biz xohlasak ham dadamizga yangi kasb ishma ham bera olmaymiz, mashina ham bera olmaymiz. Lekin mana shu loyihalarimizdan bitta inson bo'lsa ham bir ilm olsa, 10tadan 8 ta loyihamiz jamiyatga bepul xizmat qiladi. Bizani asosiy bir maqsadimiz borki, o'zbekning farzandi mardikor bo'lmasin, hech bo'lmaganda tadbirkor bo'lishiga hissa qo'shaylik degan bir oliy maqsadimiz bor. Bu videolar mana Fozil Qor akamning videolari haligacha YouTube'larda aylanadi. O'shanda Qora aka aytardiki, Hasanjon, shu videolar qiyomatgacha qancha insonni iymonga kirishiga sababchi bo'lsa, siz ham teng ajriga sherikisizdir. Albatta. Xuddi shunaqa infaktorga keladigan insonlarni bilimi ulashishiga biz sabab chiqib qo'yganiga shukr qilamizki, o'tganimizdan keyin ham bu sadaqa ijoriy sifatida borsin degan maqsad bizni yuritdi. Va albatta o'z farzandining muvaffaqiyati uchun minnatdorchilik bildirib, shukronada qilingan duolarga albatta siz ham daxldorlik umididasiz. Rahmat kattakon. Men shaxsan o'zim jamiyatimizda mana shunday ishbilarmon, tadbirkor insonlar borligidan faxrlanaman, minnatdorman. Qo'shimcha qilaman, agar ruxsat bersanglar, san'atkorlarni ko'rganda muhabbat kuychisi deyishadi. Ulamolarni ko'rganda diyonat kuychisi. Biz qadriyat kuychisi biz. Negaki inson muvaffaqiyatli inson bo'lsa va undan tashqari
pulu ko'p bo'lganda qadriyatga ega bo'lsa, birinchi navbatda o'ziga, keyin ota-onasiga, oilasiga, farzandiga, ortsa jamiyatiga, yurtiga foydasi tegadi. Shu jamiyatimizga, yurtimizga foydasi tegadigan insonlarni bir o'ziga xos chorrahasi vazifasini bajara olsak, Xudo xolasa ko'rganlar otangga rahmat, ustozingga rahmat desa eng oliy. Bu eng muhim sanaladi. Va bugun bayram ana endi muxlislarimizga bayramona tabrik yetkazish imkoniyatiga egasiz. Albatta o'zingizni ham muxlislaringiz ko'p. Albatta, infakt muxlislariga, yurtdoshlarimizga, Oydin hayot muxlislariga aytadigan gapimiz shuki, kelayotgan yil hammamiz uchun mazmunli bo'lsin. Barakotli bo'lsin, fayzli bo'lsin, yaxshi xursandchiliklarga, yutuqlarga boy bo'lsin. Alloh hammamizni xibzi himoyasida panohda asrasin. Dardmanlar qancha dardmanlar bor, dardlarga Alloh shifo bersin. Musofirlarimiz qancha? Ota-onasidan, farzandidan uzoqda yurgan insonlar. Musofirlarni ham Alloh safarini bexato qilsin. Juda yaxshi. Qaram qo'shimcha qilaman, rahmatli dadamiz ko'p shunaqa duoni qilardilar. Har bir inson borki farzandining kamolini ko'rish xohlaydi. Birinchi navbatda sizlarga, qolaversa mana shu bizni ko'rib turgan barcha muxlislarimizga farzandingizning kamolini ko'ring, baxtini ko'ring, rohatini ko'ring. Farzandingizlar salohiyatli, mo'min insonlar bo'lsin. Ham ota-onasiga rahmat olib keladigan, ham jamiyatga xizmat qiladigan insonlar bo'lishini tilab qolamiz. Kelayotgan 21-yil mana kirib kelgan 21-yil hammamizga muborak bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Bugungi ishtirokingiz uchun, go'zal rejalaringiz uchun, kelajakdagi va hozirgi tilaklaringiz uchun minnatdorlik bildiramiz. Va Hasan aka, Husan aka, bizning studiyamizda ham kelgan mehmonlarimizni o'ziga xos sovg'a bilan taqdimlash urfga aylangan. Niyatlar o'zingizga ham hamroh bo'lsin va biz bayramona dasturda davom etamiz. Navbatni xushovoz xonanda Nodirbek Zoitovga beramiz. Marhamat. Birgalikda tinglaymiz. Azizlar, bayramona dasturimizni bayramona kayfiyatda davom ettiramiz. Biz navbatdagi mehmonimiz bilan suhbatga kirishamiz. Ko'plab she'rlari qo'shiq bo'lib muxlislar qalbidan joy olgan shoir, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Bobur Bobomurod bilan suhbatga kirishamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz studiyamizga. Bobur aka, sog'lik salomatlikda. Bayram arafasida studiyamizda siz bilan suhbat qurayotganimizdan mamnunmiz albatta. Yuqorida ko'pchilik mehmonlarimiz ta'kidlab o'tishdi va bu hech kimga sir emas, 2020-yil tarixda o'zining o'zgachaligi bilan muhrlandi. Xo'sh, shoir va madaniyat xodimi Bobur Bobomurod hayotlarida u qanday izlar qoldiryapti? Albatta, biz yoshlikda keksalar aytishardi, biz urush ko'rganmiz yoki biz tiklanish yillarini ko'rganmiz, o'zini hayotdan o'tgan qiyinchilik vaqtlarini aytishardi, qayta qurish paytlarini ko'rganmiz deyishardi keyinchalik. Hozir biz endi bemalol bizda avlod, bizdan keyingi avlod shu 20 yilni ko'rganmiz deb ayta olamiz. Afsuski, ko'p g'amgin davrlar, tahlikali vaqtlar ham bo'ldi. Endi bu faqat bizda emas, dunyoda shunaqa bo'ldi. Men o'ylayman, bizda eng hali ham sokin o'tgani. Eng Xudoga shukr talofati kam. Albatta, o'nglab bo'lmas bir yo'qotishlar bo'ldi, ko'p dilga yaqin. Masalan, bizda ham oilada shunaqa bo'ldi. Yo'qotishlarimiz bo'ldi, lekin baribir ham eng katta yutug'imiz el yurtimiz omon va shu yaxshi bir salomatlikda va bugungi erishgan barqarorligimiz albatta katta boyligimiz. Yangi yilga yetib kelyapmiz. Xudo xolasa umidimiz katta. Demak, sizning qalbingizda 2020-yil o'ziga xos dardli, alamli, xursandchilik va faxr tuyg'ularini aralash qoldiryapti. Hammamiz qatori. Bobur aka, biz sizni O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi sifatida bilar edik. Hozir ko'krak nishonni ko'ryapmiz. Keling, bu haqda o'zingiz aytib bersangiz. Rahmat. Bu madaniyat va san'at fidokori degan ko'krak nishoni bu, o'zi yangi nishon. Muborak bo'lsin. Tabriklaymiz. Ko'p o'sha birodarlarimiz qatorida bizni ham ustozlar qatorida taqdirlashdi. Endi aytishdiki, shu ko'p yillardan beri madaniyatga xizmat qilib kelyapsiz, tadbirlarda faolsiz. Rahmat dedik. Rahmat. Yaxshi, muborak bo'lsin, davomli bo'lsin. Bobur aka, mana shu ko'krak nishonni olganingizdagi xursandchilik, faxr tuyg'usidan tashqari, bu ko'krak nishoni o'ziga xos bir qandaydir mas'uliyatni ham yuklaydi, shundaymi? Albatta mas'uliyat. Men o'sha 10 yili madaniyat xodimini unvoni ham taqdirlanganimda bu men uchun bo'nak, avans deganmanda va ko'proq o'sha xalqni orasida bo'lishga harakat qilganman. Bu ham xuddi shunday. Bu o'sha madaniyatimizni, san'atimizni rivoji yo'lida yana bir katta ishlar qilishimiz kerakligi to'g'risida bir bu da'vat. Da'vat. Yaxshi. Bobur aka, buni olganda bu yil ko'pchilik insonlarimiz ko'proq uyda o'tirishga majbur bo'lib qoldik. Bu ijodkorlarimizga bir o'ziga xos imkoniyat, bir tuhfa bo'ldi. Mana shu
nima deydi, holatdan, mana shu imkoniyatdan siz qanday foydalandingiz? Sizda qanaqa bo'ldi ijodiy jarayon? Albatta, endi yillar davomida biz tadbirlarda shu xalqning orasida yurib o'rganib qolgan ekanmiz, odamlarni diydorlashib, viloyatlarda, tumanlarda, deyarli hamma qishloqlarda kezib chiqamiz. Bir tarafdan bu diydorlarga sal mosfo bo'ldik, sal cheklar, lekin ikkinchi tarafdan yaqinlar, shu uydagilar, nevaralar, boshqalarning diydori ko'p bo'ldi, ularning tarbiyasi bilan bevosita shug'ullandik. Va to'g'ri ta'kidladingiz, ijodkor sifatida, masalan, men niyat qilib avvallar endi bir kitob olsam, bir kechada o'qib chiqardim-da, keyingi paytda shu kitobni olib qo'yaman, bo'sh vaqtim bo'lganda o'qiyman deb, olib qo'ygan kitoblarim qarasam yig'ilib qoldi. Shularni bir o'qib chiqdim. Keyin o'zim ham bir 10 yillardan beri har yil, ayniqsa yangi yil arafalarida va'da berardim, bu yil albatta kitobimni chiqaraman, kitob chiqaraman. Shu 10 yil o'tib ketdi. Shu 10 yil deganda, mana 20-chi yilda ikkita kitobimiz nashrdan chiqdi. Ko'rgim kelar sizni negadir. Bu yetib bordim, do'konlarga ham chiqdi va yangisi, ana endi xudo xolasa, Vatan mehri degan kitobimiz ham O'zbekiston nashrdan chiqdi. Bobur aka, hozir endi siz va'da berasiz, yana bir studiyamizga kitoblar bilan kelasiz. Qishi bilan qaynoq. Bizga ham sovg'a qilasiz. Juda yaxshi. Tushunarli. Bobur aka, o'zi shoir ahlining o'sha she'r, misralar uning qalbini o'sha bir ko'zgusi yoki uning tarjimai holi desak, siz bunga qo'shilsangiz kerak. Va ana shu imkoniyatdan foydalanib ijod qilgan davringizdagi eng sara va ilojisi bo'lsa bizni Oyda hayot live dasturimizning ma'no mohiyatiga mos keladigan bir satrlardan tinglasak. Rahmat. O'zi sizlarni ko'rsatuvlaringiz muxlisimiz. Chunki yosh, keksa demasdan barin sog'lom turmush tarzini sizlar targ'ib qilasizlar. Men o'zim ham o'sha Yunusobod tumanida yashaydiganlar biladi, bir 10 yildan beri velosiped haydayman, uyimizda turnik bor, boshqa nimalar bor, ish qilib sport bilan biz begona emasmiz, bolalarimiz hamma sportga qatnaydi, shogirdlar ham shunaqa va sizlarni kuzatib boramiz, ayniqsa bizni Shirin sizlarni har bir ko'rsatuvingizni qo'ymasdan. Rahmat, salomat bo'lsinlar. Ularga ham duolarimizni aytib qo'yasiz. Demak, sizni dasturlarimizdan birida albatta 2021 yilda sport maydonchamizga ham taklif qilishimiz mumkin ekan. Bu borada ham ibrat bo'lishingiz mumkin ekan. Juda ham yaxshi. Va marhamat o'sha. Va sizlarni o'sha ko'rsatuvlaringizdan bir ilhomlanib, men bir tana a'zolarini suhbatini tasavvur qildim. Ajoyib. Tasavvur qildim. Yaxshi. Hamma tana a'zolar bir dam olar ekan, lekin bitta a'zo bor ekan, hech dam olmas ekan, shu haqida bir she'r. Marhamat. O'zaro so'z olib, navbat-ma-navbat tana a'zolari quribdi suhbat. Qachon dam olasan deb bir-biriga yetmoq bo'lishibdi quvvat siriga. Tepadan pastroqqa sal qarab qiya pitcha mudraganda der emish miya. Ko'z debdi, yumilsam olib qolgum dam, og'iz debdi shunday holat menda ham. Ozgina cho'zilsak chiqib charchoqlar, dam olamiz dermiş qo'li oyoqlar. Tana der, topaman uxlab rohatni, oshqozon der, hazm qilib ovqatni. Tetiklik sirini aytibdi barcha, faqat jim turganmiş yurak bir parça. Unga deyishibdi, ishlab erta kech, qachon dam olasan, axir tinmay hech. Yurak asta debdi, olaman xordiq, yoqimli so'zlarni qilsalar tortdi. Yaxshi. Rahmat. Bir-birimizga mehr muhabbatni ayamaylik, yaxshi so'zlarimizni ayamaylik. Shunda hayot ham go'zal bo'ladi va albatta bir-birimizni yutuqlarimizni ko'rganda xursand bo'lib tabriklab, bir-birimizga yaxshi duolar, chunki ana o'tgan yil aynan shuni bizga eslatdi-ku. Qadr qimmat nimaligini asli, chunki mashinalar ham ana qop ketyapti. Seyflardagi jaraq-jaraq pullar ham qop, amallar ham qop ketdi. Hamma narsa qop ketyapti. Dunyoni manman deganlar ham sog'lig'ini qadriga, diydorni qadriga yetib qolishdi. Juda yaxshi. Yaxshilik bo'laversin. Albatta. Bu o'ziga xos ko'rsatuvimizga bog'langan bir ajoyib ijodiy tuhfa uchun sizga katta rahmat Bobur aka. Endi fursatdan foydalanib, marhamat tomoshabinlarimizga bayram tabriklaringiz, tilaklaringiz. Ha, tilaklarni asosan suhbat davomida aytdik. O'shaki diydorlar ko'p bo'lsin. Yaxshi diydorlar, bir-birini ko'rganda sog'inib, bir-biriga sog'mısız, omonmisiz? Avvallar oddigina aytgan bo'lsa, hozir chin ko'ngildan aytayapmiz. Ko'rganimizda xursand bo'layapmiz. Va bir-birimizni qadrimizga ko'proq yetib yuraylik. Yaxshiliklar bo'laversin. Dunyoda ham, shu bizning vatanimizda ham, chunki bizning xalqimiz shunga loyiq xalq, yaxshi niyatli xalq. Doim yaxshi kunlari ko'p bo'lsin. Yangi yillar,
yangi melodiya yil hammamizga muborak, shukuhli, farahli bo'lsin. Rahmat. Aytganingiz kelsin, Boburaga go'zal tilaklaringiz o'zingizga ham hamroh bo'lsin va niyatim jamiyatimizda ana shunday so'zning sehrini tushunadigan va undan kerakli joyda foydalana oladigan ijodkorlarning ijodlariga barokatlar tilaymiz. Zero mana shunday ijod mahsullarini tinglar ekanmiz, bizda ham so'zga nisbatan munosabat, she'riyatga nisbatan munosabat o'zgacha shakllanadi. Rahmat ishtirokingiz uchun. Bugungi bayram sizning oilangiz a'zolaringiz uchun ham juda ham o'zgacha xos tarzda o'tishiga tilakdoshmiz. Bayram muborak. Rahmat. Davomida masalan sizlar o'sha mediklarimiz, tibbiyot xodimlari, haligi harbiylar, militsiya, hamma sportchilarimiz, sportchilar qatorida shu jurnalistlar ham tinmadi. Sizga ham paytaxtdan rahmat aytamiz. Hammaga bayram muborak. Rahmat. Salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling. Qadrli muxlislar, bayramona dasturimiz davom etadi. Navbatdagi mehmonimiz teleboshlovchi aktrisa, O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat instituti o'qituvchisi Nigora Karimboyeva bo'ladilar. Ular bilan chiroyli suhbat qurish niyatidamiz. Bizdan uzoqlashmang. Azizlar, Oydin hayot live dasturining bayramona soni davom etadi. Navbatdagi mehmonimiz, hali aytib o'tganimizdek, teleboshlovchi, aktrisa, O'zbekiston Davlat San'at va madaniyat institutining o'qituvchisi Nigora Karimboyeva. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Va alaykum assalom. Nigoraxon, studiyamizga xush kelibsiz. Bugungi bayramona dasturimizda ishtirok etayotganingizdan xursandmiz. Albatta. Men ham xursandman, rahmat. Va birinchi beradigan savolim shunday bo'ladi, Nigora Karimboyeva uchun yangi yil bu qanday bayram? Unga qanday hozirlik ko'rinadi? Yangi yil meni eng yaxshi ko'rgan bayramlarimdan biri, chunki mendan avval kelgan mehmonlarim aytishgan bo'lsa kerak, bu bizni bolaligimizni, sho'x paytlarimizni eslatadigan bayram. Ayniqsa bizning xonadonda bu bayram o'zgacha nishonlanardi yoshligimizda. Endi hozir kattaroq bo'lib sal o'zgargan, lekin kichkinalik paytimizda avvaliga qor parcha ham bo'lganman. Keyin qor qizim bo'lganman. Juda ham chiroyli kostyumlarim bo'lardi. Va anam rahmatli qorbobo bo'lardilar. Men yonlarida qor qiz bo'lib, qarindoshlarimizga borib, sovg'alar ulashardik. Shuning uchun demak, aktyorlik mahoratingiz o'sha bolalikdan oilada shakllandi. Aktyorlik mahorati deya olmayman-u, lekin qobiliyatingizni o'sha paytda diqqat markazida bo'lishni yoshligimdan yaxshi ko'rardim. Juda ham yaxshi. Juda ham yaxshi. Menimcha shu yoshligingizdagi bayramlar hozirgiga nisbatan qiziqroq o'tgan, shunaqami? Gaplaringizdan menimcha shunaqa kelib chiqdi. Endi men uchun shaxsan qiziq o'tgan, chunki men bola bo'lganman. Odam inson katta bo'lganidan keyin bu narsaga qarashlari ham sal o'zgaradi. Keyinchalik farzandlarimiz uchun harakat qilishni boshlaymiz, chunki farzandim tug'ilganidan boshlab biz yana archalar yasatish boshlaganmiz. Sovg'alar tayyorlardik va eng asosiysi bolam kichkinaligidan boshlab qorboboga xat yozardi. Bu ham bir jarayon. Keyinchalik u yozilgan sovg'ani qidir, top, archandagiga bekit, unga qorbobo uni olib kelishi shart. Shunday jarayonlardan o'tib keldik. Endi hozir farzandim katta bo'ldi. U ham bu bayramdan sal chetlangandek bo'lyapti, lekin baribir o'sha yangi yil stoliga, dasturxoniga tayyorgarlik ko'ramiz. Albatta olivye qilamiz. Albatta. Non to'riymiz. Shuning uchun bu qanaqadir yoqimli jarayon deb o'ylayman. Institutda dars beraman. U yerdagi talabalar ham bu bolalar. Ular ham bu bayramni xush ko'rishadi. Ular ham tayyorlanishadi. Qanaqadir kapustniklar, kichkina mini spektakllar tayyorlanadi. Shu taraflama keyin baribir oila davrasida biz siz ham oxirgi paytlarda menimcha kamroq bo'lasiz, chunki hammamiz ishli odammiz. Kamdan kam hamma katta oila bo'lib jam bo'ladi, lekin yangi yil aynan shunday bayram. Kimnidir xonadonida hamma yig'iladi, ota-onamizga boramiz, mehmon bo'lamiz, hammani ko'ramiz, xushnud bo'lamiz. Shuning uchun juda ham ahamiyatli, chiroyli bayram deb o'ylayman. Va undan tashqari Nigoraxon, yangi yil bayrami hammamiz uchun o'tgan yilning sarhisobi ham. Endi bu narsani aytmoqchi emas edim, siz aytdingiz, chunki 2020 yili tezroq unutishga harakat qilyapmiz deyarli barchamiz. Hayotimizda bunday yillar boshqa bo'lmasin. Bu yil mana tezroq hozir o'z nihoyasiga yetib, yangi yilga qanaqadir yangi chiroyli umidlar bilan, orzular bilan hayotimizda faqatgina yaxshilik bo'ladi degan umid bilan kirib boraylik. Mana shu yangi yilga bir necha soatlardan keyin Xudo xolasa nasib qilsa kirib boramiz. Va keling mavzuni boshqa joyga o'zgartiramiz. Nigoraxon, biz bilamiz, siz taniqli kinorejissyor Zulfiqor Musoqovning sevimli kinoaktrisalaridan biri hisoblanasiz. Buni muxlislar yaxshi bilishadi. Chunki siz ana shu ijodkorning suratga olgan juda ham ko'p kinofilmlarida
suratga tushgansiz, rollar ijro etgansiz, obraz yaratgansiz. Bu yil ham ana shunday voqelik ro'y berdi, shundaymi? Albatta, albatta. Endi yuqoridagi barcha aytgan gaplaringizga qo'shilaman deya olmayman, chunki Zulfiqor aka o'zlaridan so'rash kerak. Sevimlimi yoki yo'q, lekin juda ham ko'p filmlarida rol ijro etganman. Va bu yil ham ular Hayrat nomi bilan suratga olingan filmni yakunladilar. Mana hozir ovozlashtirish jarayonlari ham sekin-asta boshlandi. Bu film ham aynan mana shu yilga qanaqadir men uchun iliqlik bag'ishladi desam bo'ladi. Chunki qandaydir noxushlik bo'lib, keyin qanaqadir chiroyli narsa bo'lsa, uni qadriga yetish boshlar ekansiz-da. O'shancha qanaqadir payt umuman filmlarda tushmasdan karantin davomida uyda bo'lgan odam birinchi chiqqan filmiga tashna bo'lib chiqar ekan. Shunaqa mazza qilib rol ijro etdim. Shuning uchun bu ham qanaqadir yoqimli tarafi o'tgan yilda. Sizning fikringizcha o'sha Zulfiqor aka nima uchun sizni tanlar ekanlar? Qaysi sifatlaringiz uchun? Ularni taklif qilsanglar bo'lar ekan, o'zlaridan so'rayinglar. Yo'q, aslida har bir rejissyorni o'zini tanlagan aktyorlari bo'ladi. Nima uchundir qaysi ko'rsatishlarga qarab tanlashadi ular ham, to'g'rimi? Sizdagi qaysi sifatlar? Bilmayman, o'zlaridan so'rasam bunaqa qiladilar, lekin chet elda ham bunday praktika bor. Har bir rejissyor o'zini yoqtirgan, u bilan ishlay oladigan aktyorlari bo'ladi va aynan Zulfiqor Musoqovni shunday aktyorlari qatoriga kirganimdan bog'oyatda xursandman, chunki har bir olingan filmlari baribir o'ziga yarasha bizni tariximizda qoladigan kinolar. Keling, ana shunday sifatlardan bittasini so'rab ko'ray, Nigoraxon, siz o'zingizni qay darajada mas'uliyatli inson deb hisoblaysiz? To'g'risini ayting faqat. Farqam. Bilasizmi, o'sha kida filmlarni kuzatgan paytimda to'g'risini aytsam, men o'zim ham bir necha yillardan beri Nigora Karimboyevaning muxlislariman. Siz ijro etgan rollaringizni o'sha maromiga yetkazib, haqiqatdan u xoh ijobiy rol bo'lsa, xoh salbiy obraz yaratishda o'ziga xos bir tabiiyligingiz bor. O'ziga xos berilib ijro etishingizni ko'p kuzataman, ahamiyat beraman va meni nazarimda sizni o'sha mas'uliyatli ekanligingiz ham ana shunday rejissyorni diqqatni tortgan bo'lishi kerak. Bo'lishi mumkin, qo'rqqanimdan vaqtida borishi mumkin. Har holda nimadir. Aslida yo'q, endi mas'uliyat bu bab disiplina deymiz. Biz aynan o'sha o'qigan paytda teatral institut derdik, oddiy qilib o'sha oliygohda aktyorlik yo'nalishida, aktrisa, drama, kino deylardi. Shu yo'nalishda tahsil olganman. Baribir o'sha paytda ustozlarimiz o'rgatardi. Mana 9-ga deyildimi, 9-ga yetib kelgan, tayyor bo'lib kelgan, kech qolmagan. Keyinchalik teatrda repetitsiya kech qolish mumkin emas. Demak, o'sha kunni siz repetitsiyada qatnashmaysiz. Bu katta minus. Va keyinchalik aynan kino jarayonida ham ko'p narsaga guvoh bo'lganman. Misol uchun, teatrda ishlaydigan aktyorlar deyarli hech qaysi kech qolmaydi. Chunki biladi, vaqtida kelish kerak, vaqtida ishini qilish kerak. Aksincha teatrda ishlamaydigan aktyorlar har doim kech qoladi. Siz ham? Men qanaqadir o'rtada qolib ketganman-da. Demak, qo'rqqan paytingizda vaqtida kelishga ulgurasiz. Deyarli kech qolmaslikka harakat qilaman. Yevropa, siz bilan ko'p mavzuda suhbatlashish mumkin. Masalan, o'sha o'qituvchilik deymizmi, aktrisalik deymizmi, teleboshlovchilik deymizmi, hamma sohadan siz bilan suhbat qilish mumkin. O'sha Sardor filmida, adashmasam, to'g'ri. Shu filmda sizni ko'rib biz katta bo'lganmiz, o'sha hozir holatingizni solishtiryapman, hali ham o'shasiz. Voy rahmat. Bu ham o'sha menimcha o'sha sog'lom turmush tarziga amal qilishingiz, o'zingizga e'tiborli bo'lishingiz menimcha nima deydi? O'z natijalarini beradi. Albatta biz bundan mamnunmiz. Albatta o'zingni angla ko'rsatuvdi boshlovchi bo'lib ishlaganimdan keyin, shifokorlar bilan ishlaganimdan keyin ular berayotgan maslahatlardan foydalanishga harakat qilaman. Hozir bizni ko'rib turgan muxlislarimiz ham barcha bilishadi, o'sha O'zbekiston telekanalida uzatilayotgan o'zingni angla ko'rsatuv orqali sizni juda ham yaxshi tanishadi. Siz albatta bu tibbiyot bilan bog'liq bo'lganligi uchun shifokorlar bilan ko'proq muloqot qilasiz va sizni ko'rganda tomoshabinlar shifokorni ko'rganda sizga ishonish va ortingizdan ergashadi. Keling, hozir fursatdan foydalanib muxlislarimizga nimalar degan bo'lar edingiz? Marhamat. Muxlislarimizga odatda muxlislarimizga har ko'rsatuvning yakunida sog'lik, salomatlik tilaymiz. Bugungi kun ham shundan mustasno emas. Kirib kelayotgan yangi yil barchamizga muborak bo'lsin. Hayotimizda sog'liq juda ham katta rol o'ynashini barchamiz bilib oldik. Shunday ekan, aynan mana shu jihatga e'tiborliroq bo'laylik. O'zimizni sevaylik, o'zimizni hurmat qilaylik. Vaqtida qayerimizni tiq
etse, albatta shifokorga murojaat qilaylik. Kirib kelayotgan yilda kasalan bo'lmaylik. Shifokorlarga ishimiz ham tushmasin, lekin salgina bo'lsa ham vaqtida borganimiz ma'qul deb o'ylayman. Barchangizni xonadoningizda faqatgina yaxshi kunlar bo'lsin, bayramlar bo'lsin. Kelajakda barcha o'ylagan orzu niyatlaringiz ijobat bo'lsin. Xalqimiz, bu jon dodajonlarimiz duo qilishardi, ko'p eshitaman, hali hamon eshitib kelaman. Kim nimaga muhtoj bo'lsa, Allohim shuni bersin deydi. İlohim, hamma o'ylagan orzularingiz ijobat bo'lsin. Rahmat, Iboraxon, mana shunday tilaklar sizga ham hamroh bo'lsin, yaqinlaringizga ham mana shunday go'zal duolardamiz va Iboraxon, men ham o'z navbatida sizga 2021-yilning 31-dekabrida xuddi shunday suhbat quraylik-ku va ana shunday paytda Iboraxon berilgan savolga men 2021-yilni hech ham tugashini istamayapman degan javobni berishlarini tilab qolamiz. Rahmat. Juda yaxshi tilaklar, samimiy suhbat bo'lyapti. Ana endi Nigoropa Barno opa, bayramona dasturimizni yakunlamasak bo'lmaydi. To'g'ri aytasiz, biz ham shoshilishimiz kerak, dasturxon tuzatishimiz kerak. Marhamat, marhamat. Oyda hayot live dasturini, bayramona dasturini yakunlashda bizga bugun yordam berib yuborasiz. Marhamat. Xo'p bo'ladi. Mana bu o'zingiz boshlab berasiz. Marhamat. Azizlar, mana bugun biz sizlarga yil sarhisobi sifatida Oyda hayot live dasturi o'rlaroq qalbimizda tutganlarimizni yetkazishga harakat qildik. To'g'ri, biz yana juda ham ko'p mehmonlarni taklif qilishimiz mumkin edi, lekin bizning vaqtimiz chegaralangan. Lekin eng muhimi, biz unutmasligimiz kerak, vaqt faqat oldinga qarab harakatlanadi. Bu bizning umrimizning o'tib borishi bilan teng bo'lsa-da, lekin har bir soatning, har bir vaqtning, minutning o'zicha hikmati bor. Eng muhimi, biz ana shu o'tayotgan vaqtimizdan go'zal va o'zimizga kerakli bo'lgan xulosalarni qilishimiz, hayot hikmatlarini anglash uchun foydalanishimiz demakdir. Oyda hayot live dasturi ijodkorlari, bayramona dasturimiz nihoyatida siz bilan yana 2021-yil mobaynida sog'lik, salomatlikda, bag'ri butunlikda ekran orqali diydorlashishni duo qilib, so'rab bugunchalik xayrlashamiz. Albatta azizlar, Barno opa aytib o'tgandek, bu vaqt eng qimmatli, qadrli narsa hisoblanadi. Biz ham xuddi vaqt kabi orqaga emas, faqat oldinga qarab harakat qilaylik. Oldinga maqsadlarimizni qo'yaylik, ezgu niyatlarimizni qo'yaylik va shunga qarab harakat qilaylik. Hayotimizda, yurtimizda faqat tinchlik, xotirjamlik, to'yu tantanalar bo'lsin. Eng muhimi, Nigor opa aytgandek, sog'lik bo'lsin. Shunday. Marhamat. Hayotingiz oydin bo'lsin. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin azizlar. Albatta. Bayram bilan yana bir bora tabriklaymiz.